Namlette. İbi. İbi. Mana bilan Qoray opajon ajrashayotgan ekan. Ana aktyor aktrisami bular? Ha, shular yaxshi ko'raydim shularni. Nima ajrashayotgan ekan? Mana bitta qiz mana eriga osilib o'pdi-da, taqirchan bor. Oppa. Nima shular birovni eriga osiladi? O'shani ayting. O'ziga er yo'q-da, birovni eriga osiladi. Azgina qisib yursa, o'ziga ham er chiqadi. Bismillah. Ha. Kim g'ibatini qilasizlar? Qarang o'jon, men yaxshi ko'rgan juftlik ajrashayotgan ekan. Hay. A bular ajrashganidi-yu? Yana ajrashayotgan ekanmi? Yo, endi rostdan ajrashayotgan ekan. Nimaga? Bitta qiz erini tortib olayotgan ekan. Hay, shunga ham siqilib o'tiribsizlarmi? A bu aylana baribir xotiniga qaytib keladi. Voy, kundoshlik jabrini mana men tortganman-de kelin poshalarim. Voy, qaynatinglar jashoq bo'lgan-de. Ustimga xotin og'irib, voy qirchang'ilar bilan yururib meni odo qilgan. Shunchidan men shunaqa nervinlik bo'lib qolganman. Lekin baribir ot aylanib qozog'ini topadi. Baribir o'zimga qaytib kelgan. Lekin o'zini xotini shunday chiroyli, jalkada oyjon. Mana men hozir sizlarga o'xshatish qilib beraman. Bu balani xotini chochuv de. Chochuv? Chochuv nima? Sachoqmi? Ha, sachoq. Xullas, aylanib kelib ham qo'lini o'sha sochuvga artaveradi, o'rgilib kelib ham artaveradi. Endi men bu birovlarning oilasini buzayotgan qirchang'ilarini vilajni safetkaga o'xshataman. Qo'pol tarjimasini bilasizmi? Yo'q. Namlatda. Namlatda? Voy, namlatda kelin, nam. Ha. Endi bunaqa namlatdalarni bir marta artib tashavaradi. O'zini sochig'ini sachog'ini o'lguncha yuvib ishlataveradi. Voy, hamma narsani bilasiz, oyjon. Hay, men o'zi onam qonidan hamma narsani bilib tushganman-de. Bo'pti, endi g'ibatni to'xtatinglar. Turib tez-tez ishlarni qilinglar, chiroyli o'zingizga qarab olinglar. Bo'lmasa sizlar ham erdan quruq qolasizlar. Amin. Alloh akbar. Ya, tamam.